O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Mo'g'uliston Prezidenti Uxnagin Xurelsux Shanghay hamkorlik tashkiloti sammiti tadbirlarida ishtirok etish uchun Samarqand shahriga keldi. Oliy martabali mehmonni aeroportda O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Abdulla Aripov va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. So'ng Mo'g'uliston Prezidenti Hazrati Xizr majmuasiga kelib, Birinchi Prezident Islom Karimov qabriga gul qo'ydi va xotirasiga hurmat bajo keltirdi. Uxnagin Xurelsux sammit doirasida xorijiy davlatlar rahbarlar bilan ikki va ko'p tomonlama uchrashuvlar o'tkazishi ko'zda tutilgan. Eslatib o'tamiz, Mo'g'uliston 2004-yildan beri Shanghay hamkorlik tashkiloti huzuridagi kuzatuvchi davlat hisoblanadi.